Endi matematikada shunday vaziyatlar yuzaga keladiki, o'sha son misol uchun 2 ga bo'linadimi, yo'qmi? Bunday holatlarda mana shu narsani o'rganib qolsak, osongina bo'linish bo'lmasligini aniqlay olamiz. Agar oxirgi raqami juft yoki 0 bilan tugagan sonlar 2 ga har doim bo'linadi. Mana bu yerda ham oxirgi raqami 0 bilan tugagan yoki 4 ga bo'lingan bo'lsa deyapti, bunday sonlar 4 ga bo'linadi. Endi misol uchun bu yerda nima demoqchi? Misol uchun 100. Oxirgi ikkita raqami 2 0 bilan tugayaptimi? Demak, bu abzatini 4 ga bo'linadi. Misol uchun endi yana aytyaptiki, oxirgi ikkita raqami yoki 4 ga bo'linsa deyilyapti. Misol uchun 124 berilgan bo'lsa, mana bu ikkita raqami 4 ga bo'linadimi? Bo'linadi. Demak, mana shuning o'zi ham 4 ga bo'linadi. Shuni aytmoqda. 8 qoidasi bo'yicha esa 3 ta raqam oxiridagi 3 ta raqam yoki 8 ga bo'linsa yoki masalan 8 oxirgi 3 ta raqami 0 bilan tugasa har doim 8 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Xo'p, 5 ga bo'linish alomati oxirgi raqami 0 yoki 5 bilan tugagan son 5 ga har doim bo'linadi. Ya'ni misol 100 bo'lsa har doim u 5 ga qoldiqsiz bo'linadi. 105 ham albatta qoldiqsiz bo'linadi. Xo'p, raqamlarning yig'indisi 3 ga bo'linsa berilgan son 3 ga bo'linadi. Misol uchun oddiygina 27 soni 3 ga bo'linish uchun mana ikkosini bir-biriga qo'ysak, masalan 27 ni bunga 9 ga tengmi? 9 3 ga bo'linadimi? Demak, mana buni o'zi ham 3 ga bo'linadi. Xuddi ana shu narsani aytib o'tmoqda bu yerda. Xo'p, raqamlarning yig'indisi 9 ga ham xuddi shunday holat. Misol uchun 81 berilgan bo'lsa, bilamizki bu 9 ga bo'linadi. Endi 8 ni 1 ga qo'ysak nechaga teng? 9 ga teng. 9 9 ga qoldiqsiz bo'linadi. Demak, mana bu ham qoldiqsiz bo'linadi 9 ga. Ana shuni aytib o'tmoqda. Xo'p, aytyaptiki, mana bu yerda mana bu 7-chi holatda. Xo'p. Misol uchun agar deyapti, sonlarning juft o'rinda turgan raqamlarning yig'indisi bilan tok o'rinda turgan raqamlarning yig'indisining ayirmasi 11 ga bo'linsa deyapti. Bunday sonlar 11 ga bo'linadi qoldiqsiz degan so'zni qo'shib ketish kerak edi. Xo'p, endi misol uchun. Xo'p, 1 5 62, ya'ni 1562 soni 11 ga qoldiqsiz bo'linishini men bilaman. Endi buni isbotlaymiz. Shunda aytmoqdagi juft o'rinda turganlar qanday qilib aniqlaymiz desangiz, ularga raqam son berasizlar. 1 2 3 4. Endi qarang, juft o'rinda qaysi turibdi ekan? 5 turibdi ekan, 2 turibdi ekan. 5 ga 2 ni qo'ysak 7 ga teng. 7 dan ayir ekanmi? Endi tok o'rinda turganlar. Tok o'rinda nechi turibdi? 1 6. Qo'shsam 7. Ayirsam nechiga teng? 0 ga teng. 0 11 ga bilasizlarki qoldiqsiz bo'linadi. Demak, mana shu sonning o'zi ham 11 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Shu narsani aytib o'tmoqda. Xo'p, demak, endi asosan misol ishini boshlaymiz. Xo'p, demak, birinchi misolimizda aytilyaptiki, mana shu son deyapti, quyidagi sonlarning qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi? Oxiriga e'tibor beringlar, 16 bilan tugayapti. Oxirgi ikkita raqam 4 ga bo'linsa, berilgan son 4 ga qoldiqsiz bo'linadimi? Demak, C javob bo'lar ekan. Tamom. Xo'p, bu yerda aytyaptiki, ikkinchi sonda n raqamining qanday qiymatlarida deyapti. Mana bu son 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. 3 ga bo'linish alomatini eslaylik. Nima edi? Raqamlarning yig'indisi 3 ga bo'linsa, berilgan son 3 ga bo'linadi. Demak, ana shu usulni qo'llaymiz. Xo'p, 6 ga qo'shamiz 1 ni, qo'shamiz unga 3 ni, qo'shamiz unga 4 ni va oxiri n ni qo'shib qo'yamiz. Mana shuni yig'indisini hisoblaylik dastlab. Bunga buni qo'ysak, xo'p, 7, buni qo'ysak 10, buni qo'ysak 14. Demak, 14 plus n ekan. Endi mana shu yerda sonlarning o'rniga mana buni o'rniga qo'yib qo'shsam, mana shuni o'rniga qo'yib turib qo'shsam, hop, 3 ga bo'linish chiqish uchun nima qilishim kerak? Misol uchun A javobni bersam bu yerda. Hop, endi raqamning qanday qiymatlarida deyapti ekan. 1 da bo'linadimi? 15 bo'ladi, bo'linadi. Endi bu javobni belgilashga shoshilmaymanda, chunki mana bu yerda E da aytyapti, 1 4 7 deb qo'ygan javobi ham borda. Hop, E ning o'rniga 1 bersam bajardi. E ning o'rniga 4 bersamchi? Nima necha bo'lib qoladi? 18 bo'lib qoladi. Mana 4 bersam. Xo'p, endi o'rniga 7 bersamchi? Endi 21 bo'ladi. 21 18 15 bo'ldi. Xo'p, bularni barchasi nima qiladi? 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Demak, mana bu 1 4 7 mana buni o'rniga qo'ysak ham mana shu son ham 3 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Demak, bu yerda E javob bo'lar ekan. Demak, 3-chi misolimizda aytilyaptiki, quyidagi sonlarning qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi? A ga bo'linmasi aniq, chunki 4 oxirgi raqami 4, ikkitasi 4 ga bo'linmaydi. 5 ga ham bo'linmasi aniq, oxirgi raqam 0 yoki 5 bilan tugamayapti. 10 ga ham bo'linmaydi, 10 ga bo'linish uchun oxirgi raqami 0 bilan tugashi kerak. 6 bilan 6 ga ham bo'linmaydi, chunki oxirgi raqami 6 bilan tugamayapti. Demak, bu yerda faqatgina
B cevap olar ekan. Endi buni isbotlab qo'yishimiz kerak. B ga, ya'ni 9 ga bo'linish alomatiga ko'ra nima edi? Raqamlarning yig'inisi 9 ga bo'linsa, berilgan son 9 ga bo'linardi. Demak, ana shu usulni qo'llaymiz. Demak, 1 plus 4 plus 1 plus 5 plus 8 plus 2 plus 6 plus 3 plus 7. Demek marjasini qo'shib chiqamiz. Buni bunga qo'shsak 10, buni qo'shsak 16, buni qo'shsak 18, buni qo'shsak 26, buni qo'shsak 31, buni qo'shsak 32, buni qo'shsak 36. Demek 36 ga tengmi? 36 bilasizlarki 9 ga qoldiqsiz bo'linadi. Demek mana shu ham 9 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Xo'p, demak 4-misolimizda endi raqamning qanday qiymatlarda mana shu soni 9 ga qoldiqsiz bo'linadi. 9 ga qoldiqsiz bo'linish alomatiga ko'ra bularning raqamlarining yig'inisi 9 ga bo'linsa, berilgan son 9 ga bo'linar edi. Xo'p, demak endi raqamlarning yig'inini topamiz bu yerda. 7 + 8 + 5 + 1 + 7 deymiz. Qaranglar. Buni bunga qo'ysak 15, buni qo'ysak 20, buni qo'ysak 21. Demak 21 plus n ekan. Endi n'ning o'rniga nechta son qo'ysam mana bu 9 ga qolgisi bo'linadi. 2 qo'ysam bo'ladimi? 23 bo'lib qoladi, bo'lmaydi, chiqib ketdi. 4 qo'ysam 25 bo'ladi, bo'lmaydi. 6 qo'ysam 27 bo'ladi, bajariladi. Chunki bu yerda n'ning o'rniga 6 bersam bu necha bo'lib qoladi? 27 bo'lib qoladi. 27 9 ga qolgisi bo'linadi. Endi y javobda 6 ham kiradi, 2 ham kiradi deb qo'yaptik. 2 kirmaydi deganimiz uchun bu javob ham bo'lmaydi. Demak bu yerda C javob bo'lar ekan. 6 qo'ysak mana shu qoldiqsiz bo'linar ekan 9 ga. X ning raqamining qanday eng kichik qiymatida deyilyapti. Mana shu soni 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Qaranglar o'zi. Xo'p, mana bu yig'in deyakan. 147 3 ga bo'linadimi qoldiqsiz? Uni aniqlab olishimiz kerak. Uni aniqlash uchun raqamlar yig'inisini topamiz. Buraning raqamlar yig'inisi 1 ni bunga qo'ysak 5, buni qo'ysak 12. Demak 12 soni bo'linadi. Demak mana bu sonning o'zi ham 3 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Endi bunga tegmaymiz, mana bunga e'tiborni qaratamiz. 3x plus x raqamiga, soniga. Endi bu yerda raqamlar yig'inini topamiz. 3 plus x plus 2 bo'ladi. Xo'p, 2 ni 3 ga qo'ysa 5 plus x bo'lib qoladi. Endi x ning o'rniga eng kichik qanday son bersam, bu nima bo'ladi? Albatta, 3 ga qoldiqsiz bo'ladi. Eng kichik holatda 0 bersam bo'lmaydi, 5 bo'lib qoladi. Demak, 1 bersam necha bo'lib qoladi bu? 6 bo'ladi. 6 esa qoldiqsiz bo'linadi 3 ga. Demak, y javob bo'lar ekan. Demak 6-misolimizda mana shu sonlarning qaysi biri 8 ga qoldiqsiz bo'linadi. Endi 8 ga qoldiqsiz bo'linish uchun oxiriga 3 ta raqam 0 bilan yoki bo'lmasa ana shu oxirgi 3 ta raqam 8 ga qoldiqsiz bo'linsa, berilgan son qoldiqsiz bo'linar edi. Endi misol uchun mana bunda oxirida 144 kelyapti. 144 ni bo'lsak 8 ga nechta chiqadi? 18 chiqadi, to'g'rimi? Demak, nima bo'lar ekan bu? Mana shu p soni 8 ga bo'linar ekan. Buni yechim deb olamiz birinchisiga. Xo'p, endi ikkinchi holatda 256 bo'ladi. 256 bilamizki 8 ga obligatorning qoldiqsiz bo'linadi. Demak, bu yerda q ham bo'ladi yechim. Xo'p, bunda 644. 644 soni 8 ga qoldiqsiz bo'linadimi? 644 ni bo'lsak 8 ga 80.5 chiqar ekan. Demak, bu butun son chiqmadimi? Demak, bu yechim bo'lmaydi. Demak, bu yerda faqatgina p q degan javob bo'lar ekan. Bunday degan javob esa mana p javobda keltirilgan. Xo'p, endi 7-sida x raqamining qanday eng kichik, eng katta qiymati deyilgan, eng katta deyilyapti. Bu yerda mana shu berilgan son 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Xo'p, o'zi 147 soni 3 ga qoldiqsiz bo'linadimi? Uni aniqlash uchun raqamlar yig'inini topishimiz kerak bo'ladi. Buni bunga qo'ysak 5, buni qo'ysak 12. 12 soni 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Demak, mana berilgan son ham 3 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Endi mana bunisini tekshirishimiz kerak. Xo'p, 3 plus 2 plus x deymiz, raqamlar yig'inini olamiz. Bunga ko'ra 5 plus x bo'lib qoladi. Endi x ning o'rniga eng katta nechta son qo'ysam mana bu 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Xo'p, 5 bersam 10 bo'lib qoladi, bo'lmaydi. 4 bersam 9 bo'ladi. Hozircha bajariladi, turib tursin. Xo'p, mana 9 bersam 14 bo'lib qoladi, bo'lmaydi. 8 bersam, xo'p, bunga 3 bo'ladi, 13 bo'lib qoladi. Bu ham bo'lmaydi. 7 bersam 12 bo'ladi. 12 da bajariladi. Chunki endi x ning o'rniga 7 bersam bu 12 chiqadigan bo'lsa, bizdan eng katta qiymatida deyilganligi uchun biz nima qilishimiz kerak bo'ladi bu yerda? Xo'p. Eng katta qiymatni olishimiz kerak. 4 da ham bo'linadi, to'g'ri. Lekin mana bu yerda eng katta degan shartni qo'yib qo'yilganligi uchun biz 7 ni olamiz javob deb. Xo'p, qaranglar, 8-holatda agar deyapti, a soni tog' son bo'lsa deyapti. Quyidagi sonlardan qaysi biri albatta tog' son bo'ladi? Xo'p, endi qaranglar, a tog' son desa, ixtiyoriy bitta tog' sonni olaverasizlar bu yerda. 1 mi tog' son 1. Mana buni o'rniga 1 qo'ysam deb qoladi. 28 bo'lib qoladi. Bu yerda albatta tog' son bo'ladi, deyapti. Bu tog' son chiqmadi. Javob bo'lmaydi, demak.
Mana bunga bir qo'ysam, mana bu 10 ta bo'lib, juft bo'ldi. Juftni to'qqa ko'paytsa, albatta juft son hosil bo'ladi, bu ham bo'lmaydi. Xo'p, endi mana bu yerda a ning 8-inchi daraja, 1ning 8-inchi darajasi nechiga teng? 1ga teng. Bu 90 bo'layaptimi? Demak, bu yerda albatta 90 degan javob C javob bo'lar ekan. Mana bularni ham tekshirib ko'rishlaring mumkin. 1 ni 1 ga qo'ysa 2 bo'lib qoladi. 2 bo'ladi bu yerda. Endi hozir 1 ni 1 ga qo'shib 2 ga bo'lsak, mana bu yerda 3 chiqdi. Lekin bu hozircha 1 da bajarildi. Endi 2 da bajarilar, endi 3 da bajarilarmikan shu a ning o'rniga 3 qo'ysak mana bu holatda. Xo'p, buni bunga qo'ysak 4, 2 ga bo'lsak 2, juft bo'ldimi? Mana buni bunga qo'ysak 5 bo'ldi. Ha, juftni 5 ga ko'paytsak albatta nima bo'ladi? Juft son hosil bo'ladi. Demak, bu ham javob bo'lmas ekan. Xo'p, endi xo'p, bu yerda mana bu yerda toqni bilasizlarki, toqqa qo'ysak albatta juft son hosil bo'ladi. Juft sonni 90 ko'paytsak baribir juft son hosil bo'ladi. Demak, bu ham bo'lmaydi. Eng to'g'ri javob mana bu bo'ladi. Har qanday toq sonning har qanday darajasini bo'ladi va toq son bilan bo'lib qoladi. Demak, bu yerda C javob bo'lar ekan. 9-chi misolimizda aytilyaptiki, quyidagi son sonli ketma-ketliklardan qaysi biri tub sonlardan iborat? Xo'p, mana bu 1 ga qarasak 0 tub son bo'lmaydi. Demak, javob emas. Xo'p, bunda 1 tub son bo'lmaydi. Bunda 3, 5, 7, 9, 11. Bu 9 tub son emas. Demak, bu ham bo'lmaydi. Xo'p, 4 ga e'tibor beramiz. 2 tub, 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 tub. Demak, tub son bu yerda 4 degan javob to'g'ri bo'ladi. Endi 5 ni ham tekshirib qo'yishimiz kerak albatta. Tub, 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 mana bu esa tub bo'lmaydi. Endi buni 389 389 deyman, 381. Bilasizlarki, bu mana raqamlarning yig'indisi necha bo'lyapti? Buni bunga qo'ysak 4, bunga qo'ysak 12. Demak, bu obligatorni 3 ga bo'linadi. 3 ga bo'lingandan keyin nima bo'ladi? Tub albatta tub son bo'lmaydi. Tub son deb bilamizki, biz o'ziga va 1 ga bo'linadigan sonlarga tub sonlar deyiladi. Demak, bu ham chiqib ketdi. Faqatgina 4 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana E da keltirilgan. 10-chi misolimizda 30 dan kichik tub sonlar nechta deyilyapti? Xo'p, endi sanaymiz albatta buni. 2 3 5 xo'p, 7 11 13 bor, undan keyin 14 15 16 17 bor, 19 bor. Xo'p, 20 21 22 23 bor. 24, 25 tashlaymiz, 26 tashlaymiz, 27 tashlaymiz, 28 tashlaymiz, 29 bor. Bu yo'q bo'ldi. Demak, nechta ekan? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta. Demak, 10 ta tub son bor ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan.